Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Qo'qon bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bozorimiz manzili mana shu Qo'qon bozor Stenka bozori orqasida joylashgan masjid qatori qabristonni oldida desanglar tushuntirib berishadi. Ularimiz materiali bambu jazlayin. Размер lari 48, 50, 52 bo'ladi. Narxlari 70 ming so'mdan. Расцветка lari 7-8 xil bor. Hammasi ilinmayapti. Joy kamligi uchun 7-8 xil расцветка miz bor bu modelimizdan. Mana пачка lari. Пачка da har xil ranglardan bor mana. Ochiqroq цвет lari, молочный, har xil ko'plari bor. Расцветка lari ko'p. Zangor, бутылка, har xil расцветка lari bor. Narxi 70 ming so'mdan bu modelimiz. Bu modelimizdan bor. Bu modelimiz toshlar toza Swarovski, cho'ntaklari toshli. Yana orqalari toshli. Yana shimlarida ham toshlari bor. Shimini ham yonboshlari toshli. Bu modelimizni narxi 90 ming so'm. Narxi 90 ming so'm. Размер lari 48, 50, 52 bo'ladi. Material bambu jazlaring. Sifatlariga e'tibor berib mana. Sifatlari ham o'ta sifatli tikilingan, xudo xohlasa. Choklari ham, zamoylari, qo'yilishlari ham hamma yoq o'ta sifatli tikilingan. Narxi 90 ming so'm, размер 48, 50, 52. Hop, keyin bu modelimizdan bor mana. Internetlarda rosa shov-shuv bo'lib turgan modelimiz. Bu modelimiz internetda 120, 130 ko'rishingiz mumkin. Bizda narxi 85 ming so'mdan bu modelimiz. Buni ham ranglari bor. Bular 7-8 xil rangi bor. Hamma расцветка larni bilmayapmiz. 7-8 xil расцветка si bor. Размер i 48, 50, 52 bo'ladi. Bo'yi 95. Bo'yi 95 santimetr. Juda uzun fason bor, shunisiga e'tibor qilinglar. Materiali bambu jazlayin. Bundan ham bor пачка larda, расцветка lari har xillari bor, бутылка lari bor. Mana shuni 7-8 xil расцветка si bor. Kamzillarimiz. Bular kamzillarimiz hammasi bugundan скидка ga tushdi. Mana modellarni 40 ming, 45 ming bergan modellarimiz. Bular hammasi оптом dona bir xilda 35 ming so'mdan скидка qilyapmiz. Faqat 3 kun bo'ladi скидка, ulgurib qolinglar. Mana. Kapshonlilari bor. Kapshonkalilar bor. Ranglari bor kapshonkalilar. Bularning hammasi 35 ming so'mdan. Hammasi 35 ming so'mdan. Telefon nomerlarimizni ekranda qolgizamiz. Ekranda telefon nomerlarimizni qolgizamiz. Bemalol telefon qilishinglar mumkin. Shu video kommentariyasida kanalimizni, gruppamiz ссылка sini ham qolgizamiz. Kirib qo'shilib olsanglar, yangiliklar, aksiyalardan xabardor bo'lib turasizlar. Mabodo yerdan qo'shilolmaganlar Telegramdan yozsanglar qo'shib qo'yamiz. O'qma aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston hamma joyga доставка miz bor. Butun O'zbekiston hamma viloyatlariga доставка qilib beramiz.